Assalomu alaykum do'stlar. Biz hozir Nishon yo'ldamiz. Yuk olib keldik. Mana hozir birovni kutyapmiz. Video olyapman. Sigirlar suv ichib ketdi. Allatov sigirlar. Jaydari menimcha. Jaydar sigirlar ekan. Atrof ko'rsatdi. Tabiat bari boshqacha ekan. Mana shunaqa manzaralar video olish ijtimoiy tarmoq vakillari uchun ajoyib kayfiyat bag'ishlaydi. Menimcha muxlislarga ham qiziq. Eshak va otlarni olamiz. Texnik imkoniyatlarimiz yaxshi. iPhone'da video olyapmiz. 4ta ot turibdi. Bu tomonda chorvadorlar. Suv ichib, sayr qilib yurishibdi kanal ichida. Nechta molingiz bor? Maylimi? Ya, so'rayapman qiziqib. 50 ta? Ha? 50 tami? Ha. Ha, 50 ta chiqar ekan. Xashak ko'pmi? Ha? Xashak ko'pmi deyman? Ha. Ha. Xashak ko'p. Nishon. Mana yuk mashina keldi, hozir biz ortib boramiz.